Hop, hazır onda. Lucky spin. Ne bispek öttü, yok be. Vayt, hama omatı biraz öyle bretle, omatı biraz var öyle. Pabratski, tako, lökki gülüp, omatı biraz var öyle. Çıxatır canlı, gerek. Like, patpiske bulamız bretle. İltimaz. Bu da oğlası, 10 bin isi geçe, Türk lanız karakteriyle, omatı biri buna. Hamma assalomu alaykum do'stlar. Videoni boshlashdan oldin sizlarga Betwinner bookmakers kompaniyasini tavsiya etmoqchiman. Aynan Betwinnerda yuqori koeffitsientli foydali aksiyalar, o'zbek tilida tunukun qo'llab-quvvatlash markazi hamda Uzcard yordamida juda ham oson pul tushirish hamda komissiyasiz, ya'ni 0% bilan hamma pulingizni yechib olishingiz mumkin. Opisaniyada sizlar uchun ссылка qoldiraman. Bu ссылкаga kirib, IHA promokodini tersanglar 3 million 600 minggacha bonusga ega bo'lishingiz mumkin. Hammaga omad tilayman. Chega, ayt. Birinchi 10 dan boshlang. Qarab turing, hozir shunga 406 chiqsinmi? 406 chiqsa stream o'chirib ketib boraman-da. Shu bilaman-da shunga shunaqa deyman. Rahmat, dajte like bosamiz, destro zirishi qani. Bir, iki, üç, kettik. Kraska, serebro. Si normal ne? Bitta material, bitta kalla bir balon. Seriozni? Ayt, pavtor. Ovoz zo'r ekan, bora. Chiq, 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 ekran qilib ochsam, bora, prilejniya qilaman. Prilejniya qilaman. Hatto ekran o'tsiz, prilejniya o'tsizlar. Prilej chiqalasiz. Dash. Shu. Omonu, faddushi brat, rahmat yana bir bor. Yor, yorvoring brat, yorvoring, gapni rahmat kattakon. Bitta propusk qilaymi? Ikkita propusk, davay. O, bizga birinchi garant. O, ekran garant. Rahmat. Bir. Ponte. En bitaridan ponte. Давай. Джонг, ты тебе бит нарс берем, ты вот, головной убор. Краска. Давай, сберем брюс хорели, чат, лайк, лядель, Томас. Давай, спасибо. Tırsız tırsız etalı utki torur ya. Var bu tahta ile ben onu. Görürsün altıya. O bir yana hemen verdi o zaman. Kore. Biliyorum 5 de utki tuttum abi. Pustin ya sıkar. Layçilik, layçilik. Dalş. Kim var? Rahma geldi bitti bence. Rahma. Davay MK. Manşinize çoğa karat duruydu. Manşinize MK çoğa. Şen uğruydu. Şen uğruydu. Popam diyoruydu. Hıcola tam kubuydu. Kareli. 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 Bu garant olamış. Şekilde kadar turizmin altını. Altın. Yani şey, bu kadar hangi ölçü?
Omad, давайте, братле. Omad tilab turamiz, isilardan chiqmasin. Hamma omad tilab tursin. Давайте. Orada propuskdan qutray. Yo'q, kirmay, babay. Думаешь? Да. Думаю, я знаю. Он талиур. Пропуск. Тап. Опа, химия есть, наверное. Яхше. Я на бит турки не сгану брачлят. Опа. О, материал нормальный. Айда, айда. Без пропуска. Айда. Что, голдом аматора? Да, что тебе было, Иванович? Turizma otusu yaxshi-da, bilmayman, mana shu garant tonni pro anaqa turizma otusu yaxshi-da, bitta hech yo'q, bilmayman. Qarazdim. Bosim. Bilmayman, vashi pastdan o'qimayman, bor. Sumka ham bergan qa. Bunisini sal qiyinroq qilib qo'yibdi-da, o'zi ikkita. Vashi, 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 da, da. Ну, акем вообще четкий чихо труд. Ёп, просто постоянно кани. Ё-моё. Жадный PUBG. Вообще PUBG бумая, пора хрипит. Рама, донат еще от души, брат. Жанни Саусет. Rahmat 11 ming so'm uchun. Rahmat 11 ming. 200 taga kelmadimi garantiya? 200 taga keladi. 195 ta bo'ldi. Mana shunisida hozir. Ya, nima olasan, annog'i? Ha, annog'i bilin. Yana kiyim beradi. O, ha, bilin annog'i. Garantiya. Garantiya bilin. Mağlay borzi, dalshi mi? Qo'ychi. Shu chop kelar ekan. Garantiya. Garantiya moshingizmi ochmadingizmi? Garantiya berdi-da, brat. Olar, 2 taga, 2 taga uningni ol, materialingni. Kisalantirdingmi? Hozir 406 qo'ychi. Nice. So 10 minut 1 million yutqazdi. Shu shu. Nice. Nechta bo'ldi? 4 ta bo'ldi. 4. Sanga ham 3 ta kerak. 3 ta yo 5 ta bo'ldi. Bitta bordi o'zi. Yana 2 ta bo'ldi. 7 ta bo'lish kerak. 9 ta edi. 9 ta bo'lish kerak. 9 ta. Bilmang, 4 ta kerak. Ne xirina. Bitta 406 chiqish kerak. Bitta chiqarsang, bitta MK bilan bitta masal chiqarsang easy. Chiqarsa bo'ladi, chiqib qoladi. Mag'lay borzi da kan sochim brat uchi tugalimchi. Jo'nadi. Qani? Ya 300 taga ham beradi bitta material. Da, da, da. 100 taga. Voy, 300 taga ham beradi. 5000. Davay chiqani, bismillah. Bitta turizni ochsa o'zi hamma yaxshi bitadi. Bitta turizni ochib bersa. Shit, maza faza, maza lava. Material ber. Parji. Brat. Brat. Propuskdan qilgan esa. Go. Vitalidan. Yana. Bittali da bir iki tane müşteri var. 60 geçiyor ağamız. 60 geçiyor. Yok kırney baba, nima bo'lyapti?
Vashshi u. O'zi shunday o'zi, aytibman-ku. 16 ming ish kerak bo'ladi-da. Hujjatga chiqarish kerak. Yo, bunda chiqmadi. Короче, MK chiqmadi bunda, ha. Javob. Chunki yo ko'rasan, Kingstonni ko'rasan, MK sistem bo'lib qoladi. Mayi. Ha. Mashina belosin bo'ladi. Right. Like-lar va sorry-lar bratlar 1200 qilaylik. Dayt, Pubg jadniy deb yozamiz. Pubg jadniy degan. Shuncha pul chorib, bilatni bersa nima bo'larmi-ne? Kam yeb olarmi-ne yo cho'ntagidan bermayapti-ku. Bo'lishadi, bitta skin degan, ha? Shuncha, bitta chizilgan, bitta rasm. Voy, material ham bermayapti. Yeah, boy. Abro, shu nechta bo'ldi? Davay. Material. Material 8 bo'ldi. Bitta dona. Nice, davay. Go. Ооо, хорош. Опа, на. Чатьес, mana bitta yana bitta garant. Da, u ham. Nice. Nech pul ketdi deyami? Bo'ldi. 16 ming ketdi. 16 ming ishga ketdi. 20 ming dollar oldi. Nice. Yeah boy. Saqatlar. Bo'ldi, chatga chiqarib qo'ydim. Bo'ldi, nima qilaman? Yashiga kerak emas. 3. Bo'ldi. Bom. 3-chi level. Davayt, 4-ga. Bom. Level up. Keyvoy. Voh, qo'lda turishim qaraydi. Hozir nariga turib turatdim. Hozir men kirolik kiraman ana. Aha. Yeah,